Bugungi videoda mana bu keyslarni, streamerlarni hamma keysini ochib ko'ramiz. Qaysi bir omadlilik bersa ko'rasizlar videoda. Birinchi senator bratdan boshlaymiz. Endi kirish ham qiyin, internet ishlamayapti. 119 taga risk bilan bosaman. Ketdi. Menimcha 38 berdi. Cho'chqa ekan bu. Kabinetga o'tib, ebi. Ha, tursin bu, turaversin lan. Ishlamayapti internet. Блин, sayba. Bu qayerda endi buni keys? Yakuza. 119 ta bo'lgan risk ketdi. Bu necha bo'ldi tova? 169 bu norm berdi. Agar shunda to'xtagan bo'lsa agar. Inventarda ham ochmayapti internet. Ebi, sharmanda qilibdi Yakuza 36 sumka berib qo'yibdi. Qaytamiz. Qaytamiz va yana ochamiz. Endi shah risk bilan ketdi. Bitta bir 7000 beradigan yo'qmikan bulardan? Bunda ham sumka berib qo'ydi shekilli degandim, aniq ekan. Ikkita sumkali bo'ldi. Endi och endi, insofsiz och. 38 bunda parashyut beribdi bunda. Keyingisini ko'ramiz qani. Nima berar ekan? Internet ishlamayapti, internet. Wi-Fi ishlamayapti, Wi-Fi yo'q. Qani endi bular? Menimcha bundan keyingisi Aliyev akam keysi bu. Ketdi 150talikdan ketdi qani. Ye. Pizdes-ku bu internet. Kepkada to'xtab turibdi. Qanday kepka bo'ldi bu endi? 228 ko'rsatgan bilan mana shu sumkani berib qo'yibdi, ishonaveringlar. Aldayapti bu. Oy, bilet, pizdes, 989 pizdes, Ali aka kez pizdes. Davom etamiz. Endi Aslanboyga tushamiz agar internet ishlasa agar. Aslanboyni keysini ochish uchun internet kerak deydi-ku. Aslanboy. Aslanboyni keysi ketdi, comeback. Yorib Aslanboy hozir. Million berib yuboradi. Mana shuni beradi 9204 ta beradi. Aslan legend. Legend nahvoy. Bu bosh necha ekan bu? Keyin bosh menimcha bir 2 bo'lsa kerak. 205 ko'rsatgan bilan javob mana shu sumkani berib qo'yibdi. Javob. Sumkada turibdi hozir, men bilaman. Aytdim-ku men, mana bu boshni berib qo'yibdi. Nechalik bo'lsa ham bu. 56 beribdi hozir mana shu Aslanboyni keysidan. Bu ham bo'ladi. Endi eng oxirgisi qaysi bo'lsa shuda. Yakuzani biri bratniki. Qaniki Yakuzani keysi endi. Teparoqda ekan. Yo'q, javohir bo'lmagan. Yuqori xavf. Yuqori xavf ochilmayapti bunda. Yopiqmi deyman bunikida. Bunda yuqori xavf yo'q ekan. Ketdi. O'zi bunda yo'q ekan hammasi. Mana shu sumka bilan yo mashina ikkalasidan birasini beradi. Javob. Ey chichqoq, nima berib o'tiribdi 38 ta. Endi ko'rsat. 64 beribdi mana shunaqa gaplar deydi-ku, bitta zo'r bergani 989 Aliyakani kesidan tushdi bu. Bu shunday turadi, keyin biz case 2 ga o'tib, case 2 dan yoqqan casedan 4 ochamiz 100 talikdan. Skidkadagi caselar nima ekan bularda ham streamerlardan qolib ketgan. Bir yuz yigirma, bir yuz oltmish, katta ekan, anchagina. Bu yerda yo'q ekan, streamerlar ko'rsatilmagan. Case 2dan ochib ko'ramiz unda. Shu videoni shu yerda tugataman, keyingi videoga qo'yaman davomini, ko'p bo'lib ketyapti o'zi. Bo'pti.